Assalomu alaykum teletomoshabinlar, hurmatli gitaraning ashaddiy ixlosmandlari. Bugun sizlar bilan 6-chi darsimizda ko'rishib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Demak, hurmatli o'quvchilar, o'tgan darsimizda berilgan uyga vazifani ozgina takrorlab olamiz va bugun navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Marhamat. Uyga vazifamiz, demak, chap qo'limizda birinchi sodda akkordlarimizdan bittasi mi minor akkordi edi. Va o'ng qo'limizda yangi o'rgangan usulimiz bo'yimiz. Takrorlayman. Pastga yuqoriga simlar bog'layapti va yana yuqoriga chirtilyapti. Ushbu holatni 2 marta uzluksiz takrorlagan edik. Marhamat. Demak, usulimiz yodingizga tushdi. Endi chap qo'limizda akkordlarimizni uzluksiz bir-biriga to'xtamasdan bog'lab, o'ng qo'limizni hamkorlikda baravar ishlatishni o'rgatgan edim. Marhamat. Hurmatli o'quvchilar, uyga vazifamiz yodingizga tushdi degan umiddaman. Ana endi biz bugungi yangi mavzuyimiz, yangi darsimizni navbatdagi o'rganadigan jarayonimiz. Demak, o'tgan darsda oxirgi akkordimiz fa minor edi va fa major edi. Eslatib o'taman. Fa minor va fa major. Ana endi diqqat bilan e'tibor bering, hurmatli o'quvchilar. Nega aynan o'tgan darsimizda barcha murakkab akkordlarimiz, ya'ni bare chap qo'limizda bare holati bilan bog'liq va darsimiz borgan sari murakkablashib boradi degandim, e'tibor bering. Barcha akkordlarimiz bari bilan bog'liq. Demak, ana endi fa minor holatida biz ushbu holatni yarimta notaga, ya'ni yarim pog'onaga siljitamiz. Qo'llarimizda hech qanday holat o'zgarish kuzatilmaydi. Fa minor akkordimizni ushlamoqdamiz. Birinchi barmog'imiz bari holatida va uchinchi barmog'imiz, ko'rib turganingizdek, uchinchi lat mana 5-chi sim va 4-chi barmog'imiz 3-chi lat 4-chi simni bosyapti fa minor akkordimiz. Ushbu holatni yarim tonga ko'taramiz. Ya'ni bu qanday yuz beradi? Yarim tonga siljitamiz, ya'ni bitta lat yoniga surib o'tamiz. Fa diez minor akkordimiz. Takrorlayman. Fa diez minor akkordimiz. Eslatib o'taman, nega aynan fa diez minor akkord ekanligini, nega bunday nomlanishini o'tgan darslarimizda aytib o'tganimdek, ya'ni diez belgisi bor musiqada, diez alteratsiya belgisi. Ushbu belgi notani yarim ton pog'onaga ko'taradi. Xuddi shu belgining aksi esa bemol belgisi bo'lib, ushbu belgi notani yarim ton pastga tushiradi. Aynan biz bir pog'ona notamizni ko'targanligimiz sababli, ya'ni birinchi bari ushlagan akkordimiz fa minor bo'lgan bo'lsa, ya'ni yarim ton ko'targanligimiz sababi fa diez, ya'ni diez yarim ton yuqoriga ko'tarmoqda. Fa diez
e'tibor bering, imkon qadar esingizda qolishiga harakat qiling. Gapimga diqqat qiling. Fa minor akordimiz va yarim ton ko'tardik. Ko'targanligimiz sababli fa diyez bo'ldi. Aynan fa diyez minor akordimiz. Fa minor, fa diyez. Ko'rib turganingizdek, fa minor akordimizda biz ikkinchi barmog'imizni ishlatmaganligimiz sababli, demak, birinchi bari ushlab turgan barmog'imizga qo'shimcha yordam sifatida ikkinchi barmog'imiz bilan ham bosim bermoqdamiz. Birinchi barmog'imizga yordam bo'lishi uchun. Fa diyez minor akordimiz. Ana endi ushbu holatda xuddi fa major akordimiz singari ikkinchi barmog'imiz ko'rib turganingizdek, ikkinchi barmog'imiz 3-chi lat, ya'ni 1 2 3 ikkinchi ladimizda bari joylashmoqda. 3-chi ladimizda esa barmog'imiz mana ko'rib turganingizdek 3-chi lat, 3-chi simimiz. 3-chi simimiz qolgan barmoqlar o'z joyida qoladi. Xuddi fa minor, fa major singari faqat yarim ton fa diyez ko'taryapmiz va mana 2-chi barmoqimizni 3-chi lat, 3-chi simga joylashtirdik. 3-chi lat, diqqat qiling, 3-chi lat, 3-chi simimizga joylashtirdik. Fa diyez major. Fa diyez major akordimiz. Fa diyez major. Agar barmog'imizni, ikkinchi barmog'imizni ushbu 3-chi laddagi 3-chi simimizdagi notamizdan olsak, fa minor akordi hosil bo'ladi. Fa diyez major va fa diyez minor. Hurmatli o'quvchilar, diqqat qiling. Akkordlarimizni jaranglashiga, sadosiga e'tibor bering. Akkordlarimizni xarakteriga e'tibor bering. Major va minorni farqlay olishingiz kerak. Eshitilish jihatidan mana takrorlayman, e'tibor bering. Fa diyez major akkordimiz ancha quvnoq, xushchaqchaq, jo'shqin kayfiyatni bildiradi. Bu fa diyez major akkordimiz. Ana endi fa diyez minor akkordimizni ijro qilaman. Ana endi yana takrorlayman. Fa minor, fa major, fa diyez minor, fa diyez major. Hurmatli o'quvchilar, ushbu akkordlarni osonroq o'rganishingiz uchun sizlarga kichkina bir sirini o'rgataman. Diqqat qiling, aynan fa minordagi akkordimizdan yoki fa major akkordimizdan yonidagi yarim ton ko'tarsak, diyez, ya'ni fa diyez yoki fa diyez major akkordiga o'tishimiz uchun aynan barmoqlaringizni boshqatdan ko'tarib olib, akkord holatidan chiqib ketib, qaytadan yangi akkordni bosishingiz uchun barmoqlaringizni boshqatdan, ya'ni qaytadan joylashtirishingiz unchalik ham shart emas. Buning sababi akkordlarimiz deyarli, ya'ni bosilish sistemasi, barmoqlarimiz bilan bosilish joylashuv tizimi aynan bir xilligi sababli
sizlarga eng oson yo'li bu barmoqlarimizni shunchaki yarim tonga o'sha holatda siljitish xolos. Ya'ni ko'rib turganingizdek, mana fa minor akordimiz, fa diyez akordimiz. Faqat ushbu holat ijro jarayonida malaka talab qiladi. Aynan o'quv malaka talab qiladi. Siz o'zingizning ustingizda ishlasangiz, ushbu holatga darhol moslashib ketasiz. Ko'rib turganingizdek, fa minor akordimiz va shunchaki siljitib o'tamiz, fa diyez minor akordimiz. Ko'rib turganingizdek, barmoqlarimni fa minor akordimizni qo'yib yuborib, boshqatdan fa diyez minor akordiga joylashtirmayapman. Ya'ni bunday olib, yana boshqatdan bunday qilayotganim yo'q. Boshqa akordga o'tganim yo'q. E'tibor bering. Shunchaki siljitib o'tish harakati bilan biz boshqa notani ijro qilmoqdamiz. Bu sizga juda ham qulaylik tug'diradi. E'tibor bering. Mana. Major, fa diyez major. Hech qanday holat o'zgargani yo'q. Barmoqlarimizda xuddi o'sha holatimiz joyida turibdi. Ana endi navbatdagi akordimiz ko'zdan kechirib o'tamiz. Xuddi fa diyez minor holatida turadi barmoqlarimiz. O'sha joylashuv joyida qolmoqda. Ushbu holatni yarim ton yana yuqoriga ko'taramiz. E'tibor bering, shunchaki siljitib o'tamiz xolos. Demak, ko'rib turganingizdek, bari birinchi barmog'imiz 3-chi ladimizda joylashmoqda. Demak, barcha simlarni mustahkam qisayapti. Ushbu holatda jaranglayapti. Va barmog'imiz boyagindek 3-chi barmog'imiz ko'rib turganingizdek 5-chi simda va 4-chi barmog'imiz 4-chi simda joylashyapti. Sol minor akordimiz. Eslab qoling, sol minor akordimiz. Boya aytib o'tganimdek, nega minor va nega major barchasini tushuntirib o'tyapman, diqqat qilib esda saqlab qolishga harakat qiling. Sol minor akordimiz. Aynan boyagi o'rgatganimdek, sol major ham juda ham oson, ya'ni 2-chi barmog'imiz ko'rib turganingizdek, mana barini yonida 3-chi simga joylashmoqda. Ya'ni bari barmog'imiz mana 1-chi barmog'imiz bari ushlagan bo'lsa, 2-chi barmog'imiz ko'rib turganingizdek, yonida 3-chi simga joylashyapti. 3-chi va 4-chi barmoqlarimiz o'z joyida qolmoqda. Ya'ni bu akordimiz sol major akordimiz. Albatta, deyarli barcha akordlarni o'zini ko'rinish holatlari har xil va pozitsiyalari, ya'ni tizimda joylashuvlari albatta har xil, lekin nomlanishi bir xil akordlarimiz juda ham ko'p. Ya'ni gitarada aytaylikki, mana sol major akordimiz yana. Faqat ushbu holatda ko'rib turganingizdek, barmoqlar joylashuvi mutlaqo boshqacha joylashmoqda. Ko'rib turganingizdek, bu ham sol major va bu ham sol major. Sol major boshqa tizimda joylashgan, boshqa barmoqlar holati umuman mutlaqo boshqa joyini bosmoqda. Va hozir o'rgangan akordimiz mana joylashdi. Bu ham sol major va pozitsiyada bu yerda ham sol major mavjud. Imkon qadar sizlarga oson bo'lishi uchun eng oson va eng sodda yo'lda sizlarga tushuntirmoqdaman va eng barmoqlarimiz imkon qadar
oson joylashish uchun sizga sodda qilib o'rgatishga harakat qilyapman. Demak, e'tibor beramiz sol major. İkinci barmog'imizni olib, birinchi barmoq ustiga bariga yordam berib ochib qo'yadigan bo'lsak, sol minor akordimiz. Demak, fa minor akordimiz. İkinci barmoqni bossak, fa major akordimiz. Fa minor, yarım ton siljitib o'tdik. Fa diyez minor akordimiz. Fa diyez minor akordimiz. İkinci barmoqni joylashtirmoqdamiz. Barining yoniga, üçüncü simga. Fa diyez major akordimiz. Fa diyez minor, fa diyez major. Hozirgi oxirgi o'rgangan akordimiz siljitib o'tdik. Ya'ni fa minor holatidagi barmog'imiz joylashuvi turibdi. Sol minor, sol major. Fa minor, fa major. Fa diyez minor, fa diyez major. Sol minor, sol major. Siz aynan mashq jarayonida ahamiyat berib o'tadigan narsangiz, ya'ni diqqatingizni qaratadigan holatlar mavjud. Ushbu holatlarni hozir sizlarga aytib o'taman. Aynan keyinchalik gitara o'rganish jarayonida sizlarga muammolar tug'dirmasligi uchun yoki qiyinchiliklar tug'dirmasligi uchun sizga hozir ushbu holatlarni ko'rsatib, tushuntirib o'taman. Demak, hurmatli o'rganuvchilar, gitara ixlosmandlari, e'tibor beramiz. Boya aytib o'tganimdek, bariga ahamiyat berasiz. Notalaringiz har bittasi toza jaranglashi kerak. Ya'ni bari holatini o'zida. Boshqa notalarni bosganim yo'q akordda. Aynan qaysi jihatiga e'tibor berishingiz kerak barini. Ya'ni eng e'tibor beradigan, diqqatingizni qaratadigan nuqtasi bu bari holatida simlarni chertganingizda barcha notalaringiz dona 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 hech qanday to'siqlarga uchramagan holda jaranglab chiqishi kerak. Bilingki, agar sizda qaysi notangiz jaranglamasdan chiqsa yoki to'siqlarga uchrasa, demak, ushbu holatda siz barini ushlashda xatoga uchrayapsiz. Ya'ni barini ushlashda noto'g'ri ushlayapsiz yoki sizning qo'lingiz boya aytib o'tganimdek toliqqan bo'ladi. Aynan shuning nisbatiga sizda notalar yaxshi bosilmaydi va tovushingizda to'siqqa uchragan holat yuz bergan sababli har xil, ya'ni bo'g'ilgan sado chiqishi mumkin. Aytaylikki, barida qaysidir qismini qattiqroq bosyapsiz, ya'ni o'rta qismida masofa qolib ketadi va yuqori va pastki qismi baringiz qismoqda va o'rtada jaranglash bo'g'ilgan holatda, ya'ni simlarga kerakli bosim berilmaganligi sababli kuzatib o'tamiz, qarang. Eshitdingiz? Demak, birinchi, ikkinchi simimiz jarangdor sado chiqyapti. Yaxshi jaranglayapti va o'rtadagi mana bari qismida o'rtada bosim yetishmaganligi sababli kerakli me'yorda nuqtada siz simni ladga yopishtirib bosmaganligingiz sababli sizda to'siqlar mavjud bo'lmoqda. Sado yo'q, ya'ni bo'g'ilgan sado. Ko'rdingizmi? Demak, pastki ikkita notamiz jaranglab chiqmoqda, o'rtada sadolar bo'g'ilgan va boya aytib o'tganimdek, barmog'ingizning yana pastki qismi birinchi sim yumshoqligi sababli yuqoridagi simlarga nisbatan aynan u ham jaranglamoqda. Lekin o'rtadagi simlarimizda bosim yetishmovchiligi tufayli
jarangsiz tovushlar, ya'ni notoza butun tovushlar chiqmayapti. Aynan ushbu holatni o'zingiz mustaqil mashq qilishingiz kerak, aynan barini rivojlantirishingiz kerak. Boya aytib o'tganimdek, deyarli bundan keyingi darslarimizdagi akkordlarimiz barchasi bir-biriga chambarchas bog'liq va barchasi bari bilan, ya'ni bari holati bilan bog'liq hamma akkordlarimizda deyarli ishlatiladi. Shuning uchun asosiy e'tiboringizni ushbu barini holatiga bor kuchingizni, bor mashaqqatingizni shunga jalb qilasiz. Aynan shu bari ustida ishlang. Notalar mutlaqo toza, sifatli jaranglashi lozim. Ya'ni mana. E'tibor bering. 6 ta simni ham baravariga dona-dona shoshmasdan barini qo'lingiz bilan siqgan holatda, ya'ni bosib turgan holatingizda tekshirasiz. Go'yoki siz gitarada hech qanday notalarni bosmasdan ochiq simlarni o'zini chirtayotganingizdek. Ko'rib turibsiz, hurmatli o'quvchilar. Xuddi shunday sizda bari holatida jaranglab sado chiqarishi lozim. Ana o'shandagina sizning akkordlaringiz toza, chiroyli, jarangdor bo'lib chiqadi. Demak, e'tibor bering. Bari tovushlarimiz toza chiqmoqda. Mana sol minor akkordimizni joylashtirdim barmoqlarimizni. Ko'rib turganingizdek. Aynan ikki barmog'ingiz, 3-chi va 4-chi barmoqlaringiz notalarni toza bosishi mumkin. Sizning diqqat markazingiz aynan ushbu 3-chi va 4-chi barmoqlarda bo'ladi ijro jarayonida. Lekin bari tizimimiz, holatimiz, barmog'imiz, ko'rsatkich barmog'imizga e'tiboringiz kamayib ketadi. Negaki sizda 3-chi va 4-chi barmog'ingiz bosish, ya'ni bosish osonroq bo'lganligi sababli sizni nuqtai nazaringizdan bari chetda qolib ketadi va aynan ushbu 3-chi, 4-chi tovushlarimiz jarangdor chiqib, qolgan bari qismimiz jarangsiz chiqib qolish ehtimollari mavjud. Bu tabiiy holat, albatta sizda kuzatiladi bu narsa. Eshitdingiz? Aynan bari joylashgan simlarni chertmoqdaman. 4-chi, ya'ni 5-chi, 4-chi simlarimiz jarangdor chiqmoqda. Ko'rganingizdek, birinchi simlarimiz jaranglamayapti. Nimagaki bariga men kerakli darajada, me'yorida bosim bermayapman. Ana endi eshitamiz. Demak, siz ushbu bariga e'tibor berasiz, tovushlarni toza va jarangdor chiqishiga ahamiyat bering. Toki ushbu bari tovushida mashq qilasiz. Uyda o'zingiz mustaqil, qachonki sizda toza barmoqlaringiz moslashib bariga toza jarangdor sadolar chiqmaganicha o'z ustingizda ishlayvering mustaqil ravishda. Aynan boshqa kuylarni ijro qilishga yoki boshqa kuylarda boshqa akkordlarni o'rganishga vaqtingizni sarflamang. Aynan sizga berilgan vazifani bajarsangiz albatta maqsadga muvofiq bo'ladi va keyingi darslarimizni juda ham oson, tushunarli o'zlashtirib olishingizga bu poydevor bo'ladi, xizmat qiladi. Fa minor akkordimiz, fa major, fa diez minor akkordimiz, fa diez major akkordimiz, sol minor akkordimiz, sol major akkordimiz. Ana endi bugun o'rgangan bari akkordlarimizda o'ng qo'limizda bugun o'rgangan usulimiz va o'tgan darsda o'rgatgan edim ritmimizni, usulimizni qo'shib chalamiz, e'tibor beramiz.
Şu tarika akordlarımızını, sizge o'rgatgan akordlarımızını o'ng qo'limiz yordamida, ya'ni ritm bilan, usul bilan ijro qilib, barcha akordlar ustida o'zimiz mustaqil mashq qilamiz. Albatta bu mashqni imkon qadar sekin tempda, ya'ni ritmda ijro qilishga harakat qiling, toki qo'llaringiz moslashib, o'zingiz qulay jarayonda ijro qilguningizgacha imkon qadar bu mashqlarni sekin astalik bilan chiqarib olishga harakat qiling. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Hurmatli aziz teletomoshabinlar, darsimizni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan keyingi darsimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.